Avalam bor. Assalomu alaykum. Jazira kam muxlislari. Rahmat, rahmat. Jazira kam. Muborak bo'lsin konsertlar. Xudo xolasa yana kel. Ko'plab konsertlar berish nasib qilsin. Sog' bo'ling. To'xtang, to'xtang. Sizdan bir iltimosim bor. Bittagina qo'shiq aytib ketaverasizmi endi? Yo, shoshayapsizmi? Muxlislar o'zi nimadirkina? Xullas haligi qo'shig'imiz bor-u, yangisi. Yangimi? Hali tayyor bo'lmadi-yu, endi ozgina joylari bor. Hali tayyor bo'lmagan bo'lsa, men nima gapirib qo'ydim. Yigit so'zidan, arslon izidan degan gaplar bor. Shuning uchun men hozir so'zimdan qaytsam bo'lmaydi muxlislarni oldi. Biz yangi qo'shiq tayyorlayapmiz, hali tayyor emas. Bunga tez kunda klip olamiz. Klipi bilan taqdim qilmoqchi edik, endi men gapirib qo'ydim. İcra qilib bermasak bo'lmaydi. Bo'ldi. Uchun mana shu muxlislarni olqishidan bilib olamiz. Maylimi? Marhamat. Davom qilamiz. Yangi duetimiz yaratilishi. Mani yuragimi yakar u bir Qo'shig'imiz yoqdimi? Tez kunda buni klipini sizlarga va'da beramiz. Tez orada. Albatta. Tez orada klipini sizlar uchun taqdim qilamiz Oynay jahon orqali. Gulinurning muxlislari chiroyli qarsaklar sadosi ostida kuzatib qo'yamiz Gulinurni.